Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Sizlarga Stolpuldan video obzorimizni qilib beramiz. Bugun yakshanba kuniga Andijon Jahon bozori kelib ko'rib bemalol olib ketishingiz ham mumkin. Ustakalarimizga pastda nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib Telegramdan yozsanglar kataloglarini tashlab beradi. Xo'p, bu ishimiz 16 kishilik Cobra fasonda. Materiali yong'oqdan, oyoqlari 3D naqshli qilib ishlangan, yong'oq o'zidan chiqarilgan. Materiallarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, orqalari pardali qilib ishlangan. Onlarimiz 3,5 metrga 1,20 MDF ishlangan. Oyoqlarni ko'rishingiz mumkin. Oyoqlar albatta xon tahta qilib ishlatsanglar bo'ladi. Ustaka, buni narxini aytib o'tib ketasiz. Narxi bu 16 taligimiz 10 million so'mga qilib beraveramiz shahar ichi dastlabkalari bilan. Shahar ichi dastlabkasi bor, 10 millionga qilib beramiz deyapti ustakamiz. Nomerlarni yana takrorlab o'tamiz. Nomerlarimiz 90lik 524 28 68. Xo'p, navbatdagi stolimiz video obzorini qilib beramiz. Bu ishimiz yong'oqdan plankalik 14 kishilik. Oq jemshik sepilgan, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, gullari tillalik qilingan, tepa va sidinalari gullari keltirilgan. Orqa tomonlari ham gul keltirilgan. Hollarimiz 3,5 metrga 1,20. Hollari ham deb tilla qilib, go'zal qilib ishlangan. Oyoqlarni ko'rishingiz mumkin. Xon tahta qilib ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, ustaka, buni narxi qanaqa? 14 kishiligimiz 8 million so'mga qilib beraveramiz. Shahar ichi dastlabkalarimiz 8 million so'mga shahar ichi dastlabkasini qilib beramiz. Nomerni aytib qo'yasiz ustaka. Nomerimiz 90lik 524 28 68. Xo'p, mana shu nomerga telefon qilib, pastda nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib ustakamizdan ma'lumotlarni so'rashingiz mumkin. Telegramdan yozib telefon qilishingiz mumkin. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.